Voy bolajonim, baxtli bo'lgin. Qani, keling. Dada. Oh. O'ynaymiz. To'yxonani to'ldiring, siymagan siydiring, to'yxonani to'ldiring. Shaftolini bo'yi past, mevasi ko'pligidan, 81-yil yigitlarni esi past, sevgilisi ko'pligidan. Gul bazmini boshladim. Yigitimni moshinasi yo'q ekan, tashladim. Hozir yangisini topdim. Ya sen jinnimisan, singlim? Tashlab ketaveradimi shunaqa? Gul, gul, gul. Hozirgi qizlarning dardi faqat pul. O'l, свет ni o'chirdi. Shuncha orzu havas qilib to'y qilaman deysan, свет ni paq qilib o'chiradi. Va Mamarayim, bu. Bo'ladi. Sani elektrikka tugunchani olib bormaganmiding? Olib borganman. A nimaga o'chirdi? Bilmayman. Menda bitta zo'r to'yxona variant bor. Anaqa. Men ismlar ijro. O'chir! O'chir! O'l, sharmanda qilib. Qishloqdan kelganini bildiringlar shunaqa. Murod qilsa культурный bola eding-ku. Valsga ham shunaqa o'ynaydimi? Qanday o'ynaydi, dada? Bolja, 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 bolja. May may manishi, may manishi, yana ko'rinmagan, hamma ko'rinmagan. Mana shu to'yxonamizga yig'ilganlarni shodir ruh bo'lsin, ruhi shod bo'lsin, nimadir bo'lsin-da. Anga mana shu mana to'yxonani maslahat berganda umri daroz bo'lsin, joylari bir jannatdan bo'lsin. Mana to'yxonasi Toshkentdagi zo'r to'yxona ekan. Ya Sattor, ol bolangni, kolani olyapti, jo'ra. Men seni bolang uchun to'y qilyapman. Ol uni. Dada, chimildiqqa kelinni yangasi ham kirar ekan. Nima qilibdi shunga? Ha, man ham jo'ramni olib kirsam bo'ladimi? Ana.